do'stlar, endi motion panelida yana ishlashda davom ettiramiz. U yerda hozir keyframelarda sizga tushuntirib o'taman keyframe nimaligini. Xohlagan videomizni olamiz, Masalan, mana shu videomiz boshini oxirini kesib tashladik. Bilasan, qaysi knopka bilan kesishdi? D hamda F knopkasi bilan. D bosdim, boshi ketdi, F ni bosdim, oxiri ketdi. Masalan, mana bu videomiz bor. Bu videoni motion paneliga o'tamiz. Mana bu boyagi position scale degan menyular bilan ishlaymiz. Boya mana bu panelni yopib qo'ygandik. Mana panelda, o'sha panelni ochamiz. Va bu effects paneli bizga kerak emas. Hozircha buni yopib qo'yamiz. Joy kattaroq bo'lishi uchun. Endi bu yerda shunday narsa bor, mana bu yerda soatchalar bor. Bular mana shu soatchalar orqali animatsiya qilsa bo'ladi. Bu qanday ishlaydi? Masalan, videoni boshiga yoki mana bu yerga qo'yib kelamiz. Bitta tochka beramiz. Mana bu animatsiya toggle animationga bitta bosamiz. E, mana bu yerda siz bitta tochkacha hosil bo'lganini ko'rishingiz mumkin. Bular keyframe deyiladi, ключевые kadri. Endi mana shu tochkani yana keyinroqqa siljitamiz. Keyinroqqa siljitib, endi bu yerda mana bu keyingi nuqta orqali, mana bu nuqta orqali add keyframe qilasiz, yana bitta tochka paydo bo'ladi. Mana shunaqa bizda ikkita tochka paydo bo'ldi. Endi bu tochkalar bilan nima qilish mumkin? Bu tochkalarni u tochkadan bu tochkaga o'tish uchun mana bu ikkita tugmani bossangiz o'tadi. Masalan, birinchi tochkaga kelamiz. Endi mana shu tochkalar orqali siz mana bu znachenalarni o'zgartirishingiz mumkin. Masalan, men mana shu znachenani o'zgartiraman. Hozir videoga e'tibor bering. Men position, ya'ni pozitsiyasini o'zgartiraman videoni. Qo'yib yuboraman. Masalan, videoni bu yoqqa surib yubordim, chap tarafga surib yubordim. Endi play qilsak nima bo'ladi? Play qilganimizda bu video chiqib kelyapti. Ya'ni bu keyframe shunday narsaki, shunday ishlaydiki bu. Hozir siz mana birinchi tochkaga shunday pozitsiya berdingiz. Birinchi tochkada bu video mana bu yerda tursin dedingiz. Ikkinchisida esa mana bu ikkinchiga kelayotgan vaqtda siz mana shu positionga e'tibor bering. Raqamlar o'zgaryapti, bu o'zini odatiy holatiga kelyapti, standart holatiga. Mana shunday mana shu tochkalar orqali siz videoga harakat berishingiz mumkin. Bu tochkalar qolgan menyularga ham tegishli, masalan scale ga ham, rotation ga ham, bu opacity ga ham hammasiga tegishli. Hammasida o'sha o'zini vazifasini tochka orqali boshqarish mumkin. Xohlasam mana bu tochkani o'rtaroqqa tortaman. Videoni sal yuqoriga tortib, endi masalan positionni yuqoriga qilishim mumkin. Mana videoga e'tibor bering. Positionni yuqoriga qilaman. Endi bizlarda 3ta tochka paydo bo'ldi. Bu qanday ishlaydi? Mana birinchi tochkadan chiqib kelyapti videomiz. Ikkinchi tochkada o'zini standart holatiga kelyapti, o'rtaga va oxirgi tochkada yuqoriga chiqib ketadi. Play qilsak, mana shunaqangi narsa hosil bo'ladi. Endi bu bilan hozir bu tochkalar hammasini masalan Ctrl A bilan tanlaymanu Q knopkasi bilan o'chirib yuboraman. Yoki mana bu strelkachaga bossangiz hamma narsa nolivoy holatiga keladi. Bu yerda mana bu kalit soatchani o'chirib qo'yish kerak. Okay qilamiz. Nolivoy holatiga keldi. Endi scale ni ham shunday boshqaramiz. Masalan scale bu nima qilishida? Videoni katta, kichik qilishida, kichiroq, kattaroq qilishida. Masalan, boshiga bitta tochka beraman. Sal keyinroqqa yurg'izamiz. Scale'ni masalan xohlaganimcha katta qilaman. Endi videoga e'tibor bering, nima bo'ladi? Videomiz mana shunday kattalashib ketadi. Yoki buni sal buyoq qilib mana bu holatga kelganda yana nol va holatga keltiraman.
videolarni tochkalarni sal yaqinroq qilib qo'yamiz. Mana shunaqa narsa hosil bo'ldi. Rotationda ham xuddi shunday. Masalan, tochka berdingiz, sal siljitdingiz, bir marta aylantirib keldingiz, olib ketdingiz va yana orqaga aylantirib qo'yamiz. Play qilib ko'ramiz nima bo'ladi. Xullas, mana shu tochkalar keyframelar orqali mana shunaqangi animatsiyalar qilish mumkin video bilan. Endi yana bitta narsani sizga ko'rsatib o'tmoqchiman. O'zi yana bitta narsani ko'rsatib o'taman. Buni video emas, hozir bitta rasm misolida ko'rsatsam sal yaxshiroq bo'ladi. Siz kompyuteringizdan xohlagan bironta rasmni olib tashlang programmaga. Men hozir bironta rasm tashlayman. Hozir mana bitta rasm topdim, bu fotoapparat rasmi. Bu rasm videoniga nisbatan kattaroq, shuning uchun razmeri buni sal maydaroq qilamiz. Maydaroq qildik mana. Endi qarang, bu yerda nima qilamiz? Masalan, men scale ga bosaman. Scale ga bitta tochka berdim. Sal yurg'izaman. E yana bitta tochka, masalan, maydaroq qilaman rasmni. Maydaroq qildim. Play qilib ko'ramiz nima bo'ladi. Sal yaqinroq qilaylik. Yo'q, buni hozir to'g'rimda kattaroq qilaylik. Kattaroq qilsam menimcha yaxshiroq bo'ladi, tushunarliroq bo'ladi. Endi rasmni kattalashayotganiga e'tibor beringda, qanday kattalashyapti. Buni harakatiga e'tibor bering. Reski harakatlari juda ham. Birdaniga keldi, ketdi, to'xtadi. Keldi, to'xtadi. Reskida harakatlari. Mana shu harakatni sal yumshatish mumkin. Buni qanday qilish mumkin? Buni ana bu mana shu tochkani ustiga o'ng knopkani bosib, mishkani mana bu yerda menyu paydo bo'ladi. Mana shu menyudan birinchisiga, mana birinchi tochkaga erase easy out qilish kerak. Masalan, easy out qilsangiz, ko'rasizmi, mana bu tochkamizni shakli o'zgardi. Va ikkinchisiga o'tib, ikkinchisiga yana o'ng knopkani bosib, easy in qilasiz. Easy in qilsangiz, endi rasmda harakatiga e'tibor bering, qanday o'zgaradi. Bu yerda hozir sal unchalik sezilmayapti. Men sal mana bu orasini buni orasini sal ochaylik, shunda bilinadi bu effekt. Mana agar e'tibor bersangiz, bu shuna ko'zga bilinadi. Rasmda kelib to'xtashi sal yumshoroq to'xtaydi. Bu effektni aniqroq ko'rish uchun mana shu effects controldan mana bu scale ga, agar mana bu tugmachani tushirsangiz, mana bunaqangi liniya hosil bo'ladi. Mana hozir mana bunaqangi liniya hosil bo'lgan. Endi mana shu liniyaga e'tibor bering. Men yana bular ustiga o'ng knopkani bosib, liniyani qilaman, mana bu keyframe'ni. Liniyani qilsam, mana bu liniya bir xil ketadi. Hozir buni mana bundayroq qilaylik, 0. Mana shu liniyaga e'tibor bering, qanday ketyapti. Liniyani ko'tarilishi bir xil, bitta chiziqda ko'tarilgan. Agar mana shuni keyframe ustiga bosib, men easy in qilsam, liniyani o'zgarganligini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu qanaqadir ma'lum bir burchak ostida sal egiladi mana bu. Bu o'sha chiziq mana shu egilish orqali rasmni oxiriga tochkaga kelishida sal yumshoqroq qilib to'xtatadi. Bu narsani o'zgartirish mumkin. Agar mana shu tochkaga bossangiz, mana bu narsani ushlab tortsangiz, mana yana ham yumshoqroq qilishi mumkin.
Bunday qilasiz. Mana. Hozir juda ham tez o'tib ketdi. Endi o'sha rasmga e'tibor bering, qanday qataradi. Xullas, mana shu orqali ham har xil effektlar qilish mumkin. Bu yerda praktika qilsangiz, ko'p narsani o'rganib olasiz. Xullas do'stlar, shu bu mana shu keyframelar ham mana shunaqangi effektchilar hisoblanadi. Bular ertaga kelajakda sizga kerak bo'ladi. Bu narsalarni yaxshilab o'rganib qo'ying.